Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan doimgi Bek bugun va YouTube'ga qaytgan qaytyapmiz va bugun sizlar bilan do'stlar yo'l pas olamiz va dasturdan ham oshdi va YouTube'dan ancha yo'qolib ketdim ishlar bilan bo'lib, o'zlaring qandaysizlar? Kontentlarni o'yinlarni ham qo'yib, endi kontentlarni ham bosamiz, iloji boricha videolarni ham boshim, videosi ham chiqadi, like bosib qo'yinglar, stream ham qilyapmiz. Instagram akkauntim chiqadi, ana shu tepaga yozib qo'yaman chekkaga. Ikkita kichkina pastdan to'rtta bo'ladi. Bek PUBG'imdan keyin, PUBG'imdan keyingisi to'rtta chiqcha bo'ladi. Такой, блин, o, такой. To'rtta. Bo'lamiz. Bizon, samolyot, kaska. Oldik. Kuponlar beradi, ep ko'tarishga kuponlar beradi va yana keyslar ham yig'ilyapti. Vallahi open case videosi ham chiqadi. Bir anchadan keyin open case lednikka ochganman. Lednik case'ga ochgan open case qilib qo'yaman. Samolyotlarni ham berdi. Tushadigan narsalarni ham beribdi. Endi qani chiqib ko'ramiz. Kaskalar, neft degan yozuv chiqib qoladi. Hozir yo'qotaylik shuni birinchi. Shunaqa qilib kontentlarni ham boshlayapmiz. 250 taga ham ketyapmiz. 250 ta bo'lsam yuzim yo'qda kostyum qilaman. Mana shu video o'tib olsa yaxshi bo'ladi. Short videosi uncha o'tmaydi. Short videosi o'tsa yaxshi bo'ladi. Muzikalar qo'yib qo'yasizlar, bitta ovoz qo'yasizlar. Bittadan birinchi 50 ta qilsa qilay. Maydalab olib hozir ko'rsatlar, nima qilish taktika bo'ladi. Sizlar ko'rib olinglar mana shuni. Agar sizlarda ham bo'lsa. Ertadan admin qilasizlar birinchi bo'lib. Admin qilasizlar. Keyin bittadan chiqib keyin elta admin qilasizlar, o'zimcha oldim men hozir. Elta admin qilasizlar, keyin chiqib batdan hozir chiqib ishlamayapti hozir. Endi chiqib batdan takonaqa bonus kelgan bo'ladi. Shu bonusdan ana skrypt qolsin, skrypt qolsin. Yashikdan 40 taga olasizlar, 10 ta bonus bo'lib bo'ladi, 10 tasiga paplasma olasizlar. Ko'p bo'lsa 30 dan 40 dan bo'ladi, ko'proq bo'lsa skryptlanasizlarda. Keyin ko'paytirib olasizlar. Hozir men mashina olib qo'yaman bitta. 4 ta mashina keladi hozir kristallarga. Shunaqa qilib hozir olamiz, go. Olamiz birinchi такой video qo'shaman, shorts video. Instagramga ham qo'yiladi bu video keyin. 12 ta oshib qoldi. 12 ta endi mashina olib qo'yamiz. Такой mashina olib qo'yamiz endi shuni. Shunaqa qilib Instagramda ham obunachilarim 100 ta bo'ldi. 100 ta bo'lgandan tabriklasam bo'ladi. YouTube'da 100 ta bo'lgani uchun yaqinda sistema ochaman. Hatto Instagramda obuna bo'lgan odam yozsa YouTube'imga obuna bo'lganini ko'rsatsa, nickini aytsa, chiqsa, nima qilib beraman sizlar obunga bitta mashina tashlab beraman, mashina yozib. Shunaqa sizlar bilan doimgi Bek bugun bo'ldi. Jonlar sog' bo'lsin.